Salom do'stlar, ushbu videoda biz sizlar bilan quyidagi testlar logotipini chizishni o'rganamiz. Buning uchun bizga Python 4.0 kutubxonasi kerak bo'ladi. Mana boshladik. Asl avval 4.0 kutubxonasini yuklab olamiz. Buning uchun bizga importchilik kerak bo'ladi. Ushbu 4.0 kutubxonasidan yangi til obyektini qabul qilamiz. Va ushbu obyektning qon rangini qizil deb belgilaymiz. Undan so'ng pen colorini black, qora rangda belgilaymiz. Logotip rangi oq. Shundan so'ng suzuvchi T obyektimizni -60 ga ya'ni chap tomonga 18 daraja qayiramiz va -540 o'lchamda sirkulni aylanamiz va o'ng tomonga 90 gradus undan so'ng yana 9.5 daraja tomonga burilib 539 o'lchamdagi aylanatsiz qolamiz va to'rtulimiz o'ng tomonga 90 gradus qayriladi va 17 qadam oldiga yurib chizishni yakunlaymiz. Bunda bizda oq rangli testlarning yuqoridagi chizmasi logotipning pastdagi chizma hosil bo'ladi. Undan so'ng T obyektini chizishni to'xtatib -155 olib boramiz va u yerga T obyektini qo'yamiz va chizishni boshlaymiz. Unda dastur o'ng tomonga 90.5 daraja qaytaramiz va -500 ga 38 o'lchamdagi aylana chizib qolamiz. O'ng tomonga 70 daraja qaytaramiz. -30 ga 80 o'lchamga aylana chizib, yana chapga 90 gradus buramiz. 20 ga 70, -20 ga -70 o'lchamga aylana chizib olib, o'ng tomonga 10 gradus qaytaramiz. 300 ga 15, -300 ga -15 o'lchamli aylana chizib 93 gradusga 10 ga qayrilamiz. 280 qadam oldinga yurib o'ng tomonga 160 qadam yuramiz. 280 qadam yurganimizdan so'ng 80 gradus chapga burilib 300 ga 15 o'lchamli aylana chizamiz. Va bundan keyin yana 20-25 aylana chizamiz. Chapga 80 gradus burilamiz va yana 30 ga -80 o'lchamli aylana chizib olamiz. Shundan so'ng chizishni yakunlaganimizda bizga oq rangli dastalarga paydo bo'ladi. Endi quyida Tesla so'zini yozib olamiz. Buning uchun 4.0'ni 20-20 ga 155 koordinatlarga olib boramiz va yana uning rangini qizil deb belgilab chizishni boshlaymiz. Chap 30 daraja va oldinga 60 yurib olamiz. Chapga 130 daraja va oldinga 65 yurib yuqoridagi tizmaning burchak chizig'ini chizib yakunlaymiz. Endi testa so'zini yozishga T harfini chizish uchun dastur uning rangini oq deb belgilab olamiz va chizuvchi T obyektimizni -200 ga -180 koordinatasiga olib boramiz. O'ng tomonga 66 daraja qayrilgandan so'ng qalamning o'lchamini 15 deb belgilab olamiz. Oltmish qadam oldinga yurgandan so'ng 30 qadam orqaga va o'ngga 90 gradusga burilib
70 qadam oldinga. Va shu bilan qahrsiz bo'ling. Navbat E harfiga. Buning uchun -115 ga 100, -180 koordinatali nuqtaga qalamimizni olib boramiz. Chapga 90 gradus va oldinga 60 qadam berib olamiz. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break now. Shundan so'ng -115 ga -215 koordinatalarni jamlaymiz. Qalamimizni 60 qadam oldinga yuzamiz. Shundan so'ng yana -115 ga -215 koordinatalarga borib, bu yerda ham yuqoridagi ishni yer 60 qadam yuramiz. Navbat S harfiga. Qalamimizni -20 ga -180 koordinatali o'lchamga olib boramiz. Va oldinga 60 qadam yuramiz. Ortga 60 qadam. Bunga 90 gradusga qayrilib 34 qadam oldinga boramiz va chapga yana 90 gradus qayrilamiz. Oldinga 60 qadam yurganimizdan so'ng o'ng tomonga 90 gradus burchak ostida qayrilamiz. Oldinga 34 qadam yuramiz va o'ngga 90 gradusga burilamiz. 60 qadam oldinga yurganimizdan so'ng S harfi chizildi. Navbat L harfiga. Buning uchun 70 ga -180 koordinatasiga borib olamiz. Va chap tomonga 90 gradusga qayrilamiz va oldinga 70 qadam yuramiz. Chapga yana 90 gradus, oldinga 60 qadam. Va shu bilan L harfi chizildi. A harfiga navbat. Dastlab 155 ga -180 koordinata nuqtasiga qalamimiz qo'yib boramiz. Oldinga 60 qadam yurganimizdan so'ng 155 ga -250 koordinata nuqtasiga qalamimizni olib boramiz. Chap tomonga 90 gradusga qayrilgandan so'ng oldinga 2.5 qadam o'ng tomonga 90 gradus qayrilamiz va oldinga 60 qadam chizamiz. O'ng tomonga yana 90 gradus qayrilgandan so'ng oldinga 2.5 qadam chizamiz. Shu bilan kodimizni yuklaymiz va uydagi chizma hosil bo'ladi. Bugungi darsda sizlar bilan python.uz kutubxonasi yordamida logotipini chizishni o'rgandik. Agar videomiz siz uchun manfaatli bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat.